Kulishini ko'rdinglarmi? Voysi aytyaptilar, больница dan yaqinda chiqqan, Zulayho opa, ko'rib bering deb kelibdilar. Shunaqa 3D qilib berdim. Hozir boshqa homiladorim yotibdilar. G'azalkentdanman dedingiz a? Ha, o'tgan safar ham vohma qilib keluvdim, Zulayho opa, hozir ham deyaptilar. Xullas, uziga tushibdilar. Bular 36 haftalik, hozir tekshiramiz oyijonlar, yotgan homiladorimizni. Ko'rsatayotgan bolam boshqa oyijonni bolasi. Bitta oldin chiqib ketgan. Просто ko'ringlar, maza qilinglar, ko'zinglar quvonsin deyapman. Keyin uziga tushgan ekanlar 36 haftalik. Вес ini lekin oldingizda aytmadilar ham. Keyin aytdi. O'zingiz qog'ozdan ko'rib oldingiz a? Yo'q, aytdim. Aytdilarmi o'zlari ham? Yo'q, aytdi. 1 kilo 450 grammda, 1,5 kilo ham emas, 36 haftalik, tasavvur qilyapsizlarmi? Bir hafta yig'labdilar.